Buni qara, hayotim. Xuddi mo'ylovga o'xshaydi-ya. Azizim, 10 yoshli bola emassan. Bas qil. Bu judayam noqulay. Tushundim. Bu ovqat yaxshi ekan, azizim. To'g'ri aytasan. Kuning qanday o'tdi? Yaxshi. Azizim, qara, daraxtni tepasini. Ko'rdim. Yaxshi. Azizim, qara, oqtosh. Ha, zo'r. Azizim, senga qiziq emasmi? Aytdim-ku, ajoyib. Qara. Yaxshi. Azizim, qara, bu juda mukammal. To'g'ri aytasan. Azizim, qayerga ketyapsan? Hayotim, yaxshimisan? Ha, atrof judayam ajoyib. Nega menga gapirmayapsan? Nima, muammo bormi? O'zing aytding-ku axir menga yosh bolaga o'xshama deb.